Пошёл deydi-yu. Ruschadan? Ha. Shu o'zbekchasi nima bo'ladi? Nima, so'kmoqchimisiz birortani? Yo'q, men просто bilmoqchiman, o'sha o'zbekchasi qanaqa bo'ladi? Yo'q, siz ani Пошёл deydi, иди deydi. Shu o'zbekchasi nima? Bildingizmi o'zi nima aytmoqchi? Пошёл degan so'zni aytyapsizmi? Hı? O'zbekchasi nima bo'ladi? Uni adabiy so'ksangiz, masalan, bog'ni yo'liga boring desangiz, to'g'ri bo'ladi, chiroyli bo'ladi. Shu bog'i yo'liga boring. Bog'i yo'liga boring. Bog'i yo'liga boring. Пошёл deydi-yu. Ruschadan? Ha. Shu o'zbekchasi nima bo'ladi? Nima, so'kmoqchimisiz birortani? Yo'q, men просто bilmoqchiman, o'sha o'zbekchasi qanaqa bo'ladi? Yo'q, siz ani Пошёл deydi, иди deydi. Shu o'zbekchasi nima? Bildingizmi o'zi nima aytmoqchi? Пошёл degan so'zni aytyapsizmi? Hı? O'zbekchasi nima bo'ladi? Uni adabiy so'ksangiz, masalan, bog'ni yo'liga boring desangiz, to'g'ri bo'ladi, chiroyli bo'ladi. Shu bog'i yo'liga boring. Bog'i yo'liga boring. Bog'i yo'liga boring.